Assalomu alaykum, ustalar. Xudo xohlasa, 1 metrli yapaloqkamiz sotildi. 2 metrga 1,5 metr formatda. Xudo xohlasa, yuklashni boshladik. Jizzaxlik akalarimizga 2 metrligidan 14 dona, 1,5 metrligidan 4 dona, 1 metrligidan 2 dona bo'ladi komplektda. Endi hozir burchaklarni ham tashlab beramiz. Sizlar ham mana shu shkolat oladi. Холодный лист emas, shu Rossiyani qattiq materialdan qattiq лист i. U yoqda yana akamiz леса lar olishdi. 60 ta komplekt aravachalar bilan. Леса larimizni ham 680 000 so'mdan chiqarib berdik. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.